Assalomu alaykum. Farg'ona viloyati 102-chi tuman. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Charchamasam, xullas qilyapsizlarmi? Aka, men murojaatim bo'yicha chiqib turdim. Betibor qolishyapti murojaatimga. Qachon bog'langandingiz? 3-iyun kuni. Nasida? 3-iyun kuni murojaat qoldirganman. Mana ertaga endi 2 oy bo'ladi, hali bir e'tibor yo'q, birontasi chaqirgan yo'q. Shu raqamlaringizni beryapsizmi? Yo'q, yo'q, O'tanboy Faxror Bahromovich. 3-iyun kuni murojaat qoldirganman. Oxirgi marta 19-iyul kunlarida qoldirgan ekansiz. Bu qayta ariza. Birov nazoratga olib beringlar deb qoldirganman. O'sha nazoratga olib beringlar deganimda ham e'tibor bo'lmayapti. Arzu bo'yicha xotin bog'langanmi? Yo'q, yo'q aka, bog'langan. Bog'langanda hozir masalaga qo'ng'iroq qilmasdimmi? Shunday xatlarni olganmi? Yo'q, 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 hech kim e'tiborsiz qolyapti. Qayerga borishni bilmayapmiz biz. E'tiborsiz qolyapti mana 2 oydan beri. Farg'ona shahar ichki ishlariga yuborganmiz dedi. O'sha 19-chi kuni qayta bir nazoratga olib beringlar deganimda Farg'ona shahardan birov telefon ham qilgan yo'q, chaqirgan ham yo'q. Hayron bo'lib o'tiribmiz, bu nimaga ona bo'lar ekan deb. Bu ikinci murojaatimda 7 noyabr kuni aynan mana shu murojaat bilan 2022 yil ham qilganman murojaatni. Ariza bo'yicha nima qilmaganda, javob xati ham bermagan. Yo'q, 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 hech qanaqa javob xati ham yo'q, boshqa ham yo'q. Yaxshi oz bo'lmasam nomingizdan qayta ariza olib qolaman. Shu hozirgi kunga qadar arizasi bo'yicha ijobiy hal qilib berishmayaptiz-ku? Ha, buni aynan mana shu holat bo'yicha o'sha 19-chi kuni deyapsiz-ku? Aha. 19-chi iyul kuni ham aynan mana shu hozirgi holat bo'yicha siz aytyapsiz-ku, qayta ariza olaman deyapsiz. Aha. Mana shu bilan 3-chi marta murojaat qilayotgan bo'layapman. Shunday ham bo'lmayapti. Yo'q, shunday ham bo'lmayapti. Yaxshi, hozir Farg'ona shahardan o'zim gaplashsam, o'sha ariza bo'yicha kim bo'ladigan bo'lsa, lekin ariza bo'yicha Farg'ona shahar o'sha ichki ishlar boshqarmasi o'ziga yarasha mas'ul rahbarlari bor, ular nazorat qiladi. Tushunarli. Ariza ko'rib chiqmayapti. Nimaga javob xati bermagansiz? Yo'q, bizga javob xati kerak emas, bizga realni ko'rib berasan. Bu javob xati nima kerak? Biz murojaat qilyapmiz, murojaatimizga asosan chaqirtirish kerak, kerakmi aytgan, nima bo'ldi? Yo'q, boshqa. O'shanga biz hayron bo'lyapmiz. Salomat bo'ling, yaxshi xizmat qiling. Salomat bo'ling, rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugungi murojaatim Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i general mayor Azizbek Ikromovga bo'ladi. Murojaatimni qisqacha mazmuni shundan iboratki, nega biz fuqarolar ichki ishlar tizimlariga murojaat qilsak qandaydir e'tiborsizlik bo'ladi. Vaholanki o'tgan yili qilgan murojaatimizga bu yil zo'rqa video qilganimizdan so'ng javob beradi. Undan keyin yana bitta murojaat bilan murojaat qilganmiz 102 Farg'ona shahar ichki ishlariga berganmiz dedi. Mana oradan 2 oy o'tyapti. Saylov o'tsin deyishdi. Xo'p dedik. Yurtboshimiz Farg'onaga kelib ketsin deyishdi. Xo'p dedik. Mana 2 oydan beri e'tiborsizlik bo'lyapti. Ammo lekin o'sha bizga qarama-qarshi taraf bizga ustimizdan ariza qilsa 3 kun yo 4 kunda olib borib suddan o'tkazib qo'yishyapti. Farg'ona shahar ichki ishlar bo'limidan juda ham norozichilikni bildiraman. Sababi biz tomonidan berilgan murojaatlar be'tibor bo'lyapti. 102 ga qayta-qayta yana bir nazoratga olib beringlar degan bir masala bilan chiqyapmiz. 102 bo'ldi, nazoratga olyapmiz deyapti-yu, lekin Farg'ona shaharni ichki ishlariga hech ham bu nazoratlari o'tmayapti. O'shanga o'ylanib turib, hozir mana murojaat qilib chiqyapmiz. Demak, bu ichki ishlariga murojaat bilan video bilan chiqqanimizdan so'ng o'shandagina sekin ular harakat qilar ekan degan bir fikr keldi. Azizbek Ikromov aka, siz Farg'onaga kelganingizdan juda ham xursand bo'ldik. Biz o'ylaymizki, endi bunaqa be'tiborchilik, xotirjamlik bizni Farg'ona viloyatimizda bo'lmaydi. Iloji bo'lsa mana shu Farg'ona shahar ichki ishlariga bir e'tibor qaratasiz.
Nafaqat men, hamkasblarim, do'stlarim juda ham bir aziyat chekyapti Farg'ona shahar ichki ishlari tomonidan murojaatlarimizga e'tiborsizlik qilib kelishyapti. Salomat bo'ling.